Xuddi shunday yana bir murojaat bilan yana bir mijozimiz chiqyapti. Men shuncha izobiliya texnikalarini qilyapman. Farzandlarimni baxti ochilishini qilyapman. Hammasini borliqdan so'rab qilyapman. Nega bo'lmayapti? Nega oilamga izobiliya to'kinsochinchilik pul kirib kelmayapti? Erim ham ishlari bir yaxshi bo'lib ketuvdi, yana tushib ketdi. Chunki sizda o'sha munosabatlar yaxshi bo'lgan paytda sizdan yaxshi energiya chiqadi va u yaxshi bo'lib ketayotgan bo'ladi va siz yana o'sha noto'g'ri his qilishga energiyaga o'tasiz. Yana siz qanday his qilsangiz xuddi o'shanaqa holat kelib chiqadi. Masalan, bir mijozimiz aytayapti, "Men farzandim, qizim unashtirilgan joyda to'yi bekor qilindi. Nega bunaqa bo'ldi? Nega bunaqa holatlar bo'ldi? Nima bilan bog'liq?" Bu jarayonni ishlaganimizda ham mana shu fotihasi qaytarilgan qizni onasidagi jarayon ota-ona bilan orasidagi munosabat yaxshi emasligida kelib chiqdi. Kichkinaligidan unda ham bolaligidan o'sha negativ energiyalar qolgan, otadan sevgi olmaslik, sevgida munosabat bo'lmaganligi, u o'sha ongda qolib ketganligi va mana bugungi kunda o'sha psixologiyaga murojaat qildimi, o'sha o'zi chorasini topolmayotgani uchun, shu holatdan o'zi qutula olmayotgani uchun u murojaat qiladi. Va bu psixologiyada berilgan narsalar kechirish, nafratdan qutulish holatlarini hammasini qilyapman, qilyapman, nega bunaqa bo'lyapti? Yo'q, qanday qilishda? Masalan, bir kitobni o'qib chiqasiz, kitobni anglab o'qigan boshqacha, shunchaki o'qigan boshqacha. Azaldan gap bor, o'qish bilan o'qishda farqi bor. O'qiganda o'qsanggina, anglasanggina uni tushuna olasan, his qilasan va yodingda qoladi, tushuna olasan deyiladi. O'shan uchun siz ming psixologiyaga kiring, texnikalarni bajaring, izobiliyani mana man degan texnikalarni bajaring. Agar sizda yurakdan, qalbdan, ichdan o'sha negativlardan voz kechish, yurakdan kechirish amalga oshirilmas ekan, siz uni o'sha holatni hayotingizda ham ko'raverasiz. Aytadiku, siz sen o'zingni aldashing mumkin. O'zingni ham emas, mayli, bunaqa bo'lmadi, bunaqa bo'ldi deb boshqalarni aldashingiz mumkin. Lekin sen Xudoni aldolmaysan deydi. Sen yaratuvchini, yaratganni aldolmaysan deydi. Allohni aldolmaysan deydi. Chunki borliqni qanaq qilib al deydi. U ich-ichidan, uni ruhidan shunaqa energiya ketayotgan bo'lsa, u qanday qilib ishontiradi? Bu o'shan uchun yurak yurakdan qilish, bajarish natijasida qilingan ishonch, ixlos o'sha narsa sizga ko'rinadi. Aksingizda, atrof muhitingizda, oilaviy munosabatlarda. Bu mijozimizda ham o'sha qizi bilan bog'liq fotihasini qaytish jarayonida o'sha ota-ona bilan munosabatni yurakdan sevgiga kelmaganligi, yurakdan kechirilmaganligi kelib chiqdi va endi shu safar hujayra-hujayrasigacha his qilgandan keyin bo'ldi, men tushundim. Demak, o'sha ota-onamga bo'lgan munosabatni men otamga bo'lgan nafratni haqiqatda yurakdan, qalbdan kechirmagan ekanman. Shuning uchun shunday holat bo'lgan ekan deb u ham tushunib yetdi, angladi. Albatta, anglaganingizdan keyin o'z-o'zidan vaziyatlar qo'yib yuboradi. O'z-o'zidan va shunday bir kun shunaqa bir holatga kelasizki, o'sha kutayotgan holatingiz, o'sha siz xohlagan vaziyatni shunday sizga borliq olib kelib oldingizga qo'yadiki, siz hayratda qolasiz, lol qolasiz, shokka tushasiz. Qachon bo'ldi bunday holat? Qachon bunaqa narsa bo'ldi deb siz kutmagan holatda sizga borliq sovg'a qilib tashlaydi bu narsani. O'shaning uchun ham sevgiga o'tishda, kechirimda juda ham katta gap bor, ma'no bor, yurakdan qilish kerak uni.